Bismillahirrahmanirrahim. Sual. Hazır kündə üç talağını həll ola biluçu insanlar çıxdı. Şürər hükümünü verdiler. Üç talağını həll oləsə bulədimi yox. Əgər üç talaq, həqiqi üç talaq qılıngan bursa, həqiqi üç talaq deyəliyimiz, yəni üç mərtə talaq qılıngan. Bir ləfsdə üç mərtə talaq deməkən, üç mərtə bir talaq qıyan, qaytarıb olgan, yana bir talaq qıyan, qaytarıb olgan, keyin üçüncüsü yana talaq qıyan. Mana shu 3-chi taloq bo'ladigan bo'lsa, mana bu 3-chi taloqdan keyin xotin eriga harom bo'ladi. Bu haqda Alloh taolo Qur'onda aytadiki, "At-taloqu marratan." Taloq 2 marta bo'ladi deydi. Ya'ni 2 marta taloq qilishing, qaytarib olishing mumkin. Shundan keyin fa'imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan. Yaxshi kishi ushlab qolasan yoki yaxshi kishi qo'yib yuborasan deydi. Keyin oyat davomida aytadiki, "Fa'in tallaqaha" فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Agar erkak xotinini 3-chi marta yana taloq qilsa shundan keyin bu xotin bu eriga endi halol emas toki boshqa erga tegmaguncha deydi. Hatta tankih hazawjan ghayra, o'zini eridan boshqa erga tegmaguncha. Mana shuni endi olib ba'zilar hozirgi kunda hila qilyapti. Ya'ni bir 3 taloq qilingan xotin bo'lsa ba'zilar shunday nikohlab qo'yapti. Bu narsa o'zi mutlaqo degan hisoblanmaydi. Tamam, bu eriga harom bo'lgan. Bu mutlaqo zino bo'ladi. Ba'zilar esa hila qilyapti. Ya'ni ishtiroq bo'lgandan keyin xotinni olib kelyapti-da, bir insonni olib kelyapti-da, senga shuni nikohlaymiz. Nimaga nikohlaysizlar desa, sen shuni eriga halollab berasan. Nikohlaysan, taloq qilasan. Shu bilan bo'ldi, bu ayol eriga halol bo'lib qoladi deyshyapti. Bu yoki uch taloq qilgan eriga ham halol bo'lib qoladi. Shu ish to'g'rimi deganda, birinchidan bilinish kerakki, bu xotin uch taloq bo'lgan xotin birinchi erga halol bo'lishligi uchun shunchaki boshqa erga tegishligi o'zi kifoya qilmaydi. Chunki yuqoridagi oyatda Alloh taolo boshqa erga nikohlanguncha dedi. Bu nikoh rag'bat nikohi bo'ladi. Birinchidan o'zi ixtiyori bilan nikohlanadi. Ya'ni xiyla nikohi emas. Ikkinchidan bu oyatni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari tafsir qilganlar. İmam Müslim'de Ayşe anamızdan hadis kiyen. Ayşe anamız etediler ki, Ca'at imratu Rifa'a el-Qurazi ile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ayşe anamız etediler ki, Rifa'atul Qurazi diyen bir insanın hatını, Peygamberimizin aldığı kelide etti ki, men aldın Rifa'anın hatını edim. Men aldın Rifa'anın hatını edim. Kiyen Rifa'a beni talak kıldı. Üçte talak kıldı. Ondan ki gün Abdurrahman'ın Zübeyir'e ilgeti gidelim deyip, ya'ni ikkinchi eridan chiqib yana birinchi eriga qaytib erga tegishi rag'bati borligini bildirgan. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Aturidina an tarji'i ila Rifa'a?" Sen yana Rifa'aga, ya'ni birinchi eringa qaytib tegmoqchimisan dedilar. Hali uch taloq qilgan eriga. Shunda, "Yo'q, unga qaytib tega olmaysan, hatta taduqi usaylatahu va yaduqa usaylataki" dedilar. Sen uning rohatini topmaguningcha u sening rohatingni topmaguncha dedilar. Ya'ni bu yerdagi rohatdan maqsad qo'shilishlik. Bu yerdagi rohatdan maqsad qo'shilishlik. Qo'shilganda ham haqiqiy er-xotindagi rohat topadigandek qo'shilishlik. Shunchaki nomiga qo'shilgandek bo'lish emas, ya'ni. Demak, bir inson taloq qilgan, uch taloq qilgan xotinini qaytarib olishligi uchun ikkinchi erga tegganda u xotin u haqiqiy rag'bat bilan unga tegishligi kerak va haqiqiy to'shak bo'lish kerak ularda. Shundagina keyin u taloq qilsa, ikkinchi er, u ikkinchi erdan idda tugasa, bu idda 3 hayz bilan tugaydi. Agar 3 hayz kelmasdan turib endi shu qo'shilganligi uchun bu ayol homilador bo'lib qolsa, homilasini tuqqanda tugaydi. Shundan keyingina bu xotin birinchi eriga qayta oladi. Lekin agar o'sha ikkinchi er halolla berayotgan er, ya'ni hiyla qilib halolla berayotgan bo'lsa, ya'ni shunchaki halolla berish maqsadi, haqiqiy nikoh niyatida uylanmayapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunaqangi ikkinchi erni ham va unaqangi qilib xotinini halolla berish uchun boshqaga to'shagiga kirgizib olayotgan birinchi erni ham la'natlaganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis aytadilarki, la'anallohul muhallila val muhallala lah. Alloh la'natlasin o'sha halolla beruvchi erkakni ham ikkinchi erni.
va halollab berilayotgan er deyam, ya'ni birinchi er deyam. Alloh la'nati bo'lsin unga deganlar. Allohni la'nati bo'lsin unga erkakka deganlar. Dayus bu ya'ni xotinini birovni to'shagiga kirgizib olib, halollab bermoqchi. Agar u to'shagiga kirgizmasdan halollab olaman deb o'ylayotgan bo'lsa, shunchaki nikoh qilamanda, shunchaki ajratib olaman deyotgan bo'lsa, bu nikoh bo'lmaydi va bu ajratish ham bo'lmaydi. Va mutlaqo u bilan u eriga bu ayol halol bo'lib qolmaydi. Agar endi xiyla qilaman deyotgan bo'lsa, ana shuni Rasululloh la'natladilar. Boshqa bir hadisda bunaqangi erkakni Rasululloh at-taysul musta'ar deganlar. Haligi ikkinchi erkak halollab beraman deb o'ylayotgan erkak. Yo'qda ba'zi domlalar shunaqa qiladi. Ya'ni men mana o'zimga nikohlayman-da, vaqtincha deydi. Keyin taloq qilaman-da, keyin qaytarib senga nikohlab qo'yaman deydi. Ya'ni shu bilan senga halol bo'lib qoladi deydi. Ana shunaqangi halollab beruvchilarni Rasululloh aytganlarki, at-taysul musta'ar, bular ijaraga olingan takalar bular degan. Ijaraga olingan ichki bu. Ya'ni ijaraga olinyapti bu erkak. Vaqtinchalik shu ayolni halollab berish uchun. Nimaga Rasululloh ularni ijaraga olingan ichkiga o'xshatyaptilar? Ya'ni masalan, bir bizni ichkimiz qo'yimiz bo'lsa, shuni ko'paytirmoqchi bo'lsak, bittadan bir erkak ichki yoki erkak qo'yni olib kelamiz ijaraga. Berib turinglar, shuni ko'paytirib olaylik mana qo'yimizni deb. Xuddi shunga o'xshayapti bu ish. Ijaraga olib kelinyapti ichkiga o'xshab haligi odam. Halollab beraman degan odam. Ichkiga o'xshab ijaraga olib kelinyapti. Shuning uchun Rasululloh buni ijaraga olingan taka deyaptilar. Ijaraga olingan ichki deyaptilar. Ana bu nihoyatda qabih surat. Shuning uchun bu ayol bu bilan bu eriga halol bo'lib qolmaydi. Ya'ni go'yoki yana buni ichkiga o'xshatilganligining hikmati, go'yoki bu ayol shu ichkidek qurbon bo'ladi. Bu ayol shu ichkidek qurbon bo'ladi. Ya'ni ichki ijaraga olib kelingan paytidagi holatga o'xshab. Ana bu demak bildiradiki, nima bo'lganda ham bu ayol bu bilan halol bo'lib qolmaydi. Umar roziyallohu anhudan asar kelgan, Umar roziyallohu aytganlarki, la uta bil muhallili illa rajamtu. Men agar shunaqangi halollovchilarni ushlab olsam, toshbo'ron qilib o'ldiraman degan. Chunki bu zinokor degan. U zinokor bo'ldi degan. Toshbo'ron qilib o'ldiraman agar kim shunaqa qilib bir ayolni halollab berayotgan bo'lsa degan. Ha, uni o'sha o'qitayotgan domlasimi, halollab berayotgan erkakmi yoki mana shu halollab olayotgan erimi, hammasi bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuqoridagi la'nat ostida qolgan odamlar bo'ladi. Shariat bilan o'ynashmaslik kerak. Ha, bu halollab beruvchi shariat, harom qilib beruvchi ham shariat. Uni muhila nayrangi bilan narsa halol bo'lib qolmaydi yoki harom ham bo'lib qolmaydi. Bu yahudlarning ishi bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis aytganlarki, la'anallohu al-yahud. Alloh bu yahudlarni la'natlasin deganlar. Alloh ularga hayvonlarning yog'ini harom qilsa, ular xiyla qilib nima qildi? Yog'larni hayvonlarni eritib sotib, pulini yeyishdi. Ha, biz hayvonning yog'ini yemayapmiz deb pulini yeyishdi. Ana bunaqa qilib xiyla qilishdi. Ana shunda Alloh ularni la'natlasin deganlar. Mana bu demak Alloh taolaning la'natiga qolgan shariat bilan o'ynashuvchi insonlar bo'ladi. Alloh alim. كي يزول الألم سوف نحيا هنا سوف يحل النغم.